Азио Фатучун Барча Сатайор. Домашнее застолье. Алло, Натидя. Зеленый чайдан о акциясы. Энды чистольда. Харит хлинь ва тыллы узыкет болин. Бірінші босқышта байрамоны томлар, но одаты шырынликлар, антиқы салатларны тайорлашны ургендікті яшашылмай. Икінші босқышта ең сара, халы умуман тайорланмаген томлар сізлерні күтмоқта. Bizdan uzoqlashmang. Ikkinchi bosqichni Shahzoda opa va Maftuna xon boshlab berishadi. Seshanbada Gulsara opa va Gulshoda xon, chorshanbada Sharofat opa va Munisa xon mezbon bo'lsalar, 4-chi kun Dilorom opa Mahmuda xonni sinovdan o'tkazadilar. Mavsumni esa Xoliya opa hamda Maftuna xon juftligi yakunlab beradi. Mana bugun biz bir kunlik kelinim Gulshodaxon bilan bozorga qilishga keldik. Mana 150 ming so'm pul. Biz bozor qilishga kirib ketyapmiz Gulshod opam bilan. Menga kichkinasidan bitta kerak. 2 ta kashnich, 1 ta ukrop. Guruchingizdan 300 gram bering. Sakkizta tuxum bering. Bizga 4 ta pomidor, 4 ta bodur emak. Akarachka nechta bo'ldi? Akarachka 19 ming kelasi. Menga bitta kerakdi, yog'liroq. Nechta bo'ldi bilsangiz? Menga 300 gram kerakdi. Smetanangizdan ham 100 gram bering. Mana bozoringizni qilib oldik. Endi oshxonaga borib, tayyorlashni boshlaymiz. Ketdik oyijon. Ketdik. Assalomu alaykum. Bugun biz bir kunlik kelin Gulshodaxonni xonadoniga tashrif buyurdik. Bahoriy yengil hazm bo'luvchi ovqatlarni qilishga tayyormiz. Allohim xayrli bo'lsin. Omadimizni berishni bizga qilsin. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Brikadil kali sho'rvamiz uchun tovuqni qaynatishga qo'yishni boshlayman. Oja, men nima qilay unda? Siz ikkinchi issiq yeguligimizni qilishni boshlang. Men hozir asosiy taom uchun, ko'katli ruletim uchun qiymani solib, ziravorlarni solib, aralashtirib olaman. Tovuqni qaynatishga qo'yib oldim. Endi ichiga solish uchun frikadelka uchun qiymamizga ziravorlar, bitta tuxum, ozgina olivka yog'larini qo'shib, frikadelkalarni qilishni boshlayman. Men esa qiymamizga piyozni qirg'ichdan chiqarib qo'shib olaman. Qiymamiz tayyor. Endi tuxum bilan ko'katlarni olib, qovurishni boshlaymiz. Gulsarafa, qo'la tashlashdan men tushganimdan xursand bo'ldingizmi yoki xafa bo'ldingizmi? Albatta, juda xursandman. Juda chaqqon. Kelinda kim ham xursand qilmaydi. To'g'risini ayting. To'g'risi, qizim. Juda xursand bo'ldim. Men ham xursand bo'ldim siz tushganingizdan. Oh, bechoringiz juda maqtaydilar chaqqon kelinim deb. Meni chaqqon degan bo'lsa, 2 karra chaqqon bo'laman bugun. Qiymamiz tayyorlab oldik, hamma masalliqni joylab, endi frikadelkani qilishni boshlayman.
ko'katli tuxumimizni qovurib oldik. Endi orasiga qo'yish uchun pomidorlarni to'g'rab olamiz. Tuxum bilan ko'katni qovurib oldik. Pomidorlarni to'g'rab oldik. Endi qiymani yoyib olamiz. Qiymamizdan orasiga tuxumni qo'yib, pomidorlarni terib olamiz. Ikkinchi qiymani ham xuddi shu tarzda o'rab olamiz. Rulletlarimizni falgaga o'rab oldik. Endi buni 45 minutga 180 gradusga gaz pechiga qo'yib olamiz. Mana bu katelkalarimizni qilib oldim. Endi sho'rvaga sop tashlaymiz. Bugungi taomnomamizga bahoriy salatni qo'shganman. Buning uchun kerak bo'ladigan pomidor, botring, pomidor, salat barglaridan ishlataman. Salatimning nomini Kulshoda salat deb nomladim. Hamma masalliqlarni katta-katta qilib to'g'rashda boshlayman. Ikkinchi taomimizni garner uchun guruchni qaynatishga qo'yib olamiz. Desertimiz muborak shirinligi uchun tuxumlarni chaqib olamiz. Tuxumlarni chaqib oldim. Unga kerak bo'ladigan masalliqlar shakar, smetana, kakao va qavartmani qo'shib aralashtirib olamiz. Amrimiz tayyor. Buni 180 gradusga 10 minutga qo'yib olamiz. Desertimizdan kremi uchun bizga margarin, quyultirilgan sut, bezagi uchun shokolad kerak bo'ladi. Bularni ko'pirtirib olamiz. Kremimni tayyorlab olsam, hamma ishlarim tugaydi. Yurtimizga tinchlik, omonlik. Xonadonlaringizga fayzu barokot. O'zingizga esa sog'lik, omonlik tilab. Assalomu alaykum. Biz bugungi mening qaynam general dasturini boshlaymiz deyman azizlar. Nazarimda tanishtirish shart bo'lmasa kerak, lekin shunday bo'lsa ham, men ustozni albatta hurmatlari sifatida tanishtirib o'taman. Demak, falsafa fanlari doktori, professor Jamila xonim Shermuhammedova bugungi bizni nafis majlislarimizni eng aziz mehmonlardan biri. Jamila opa, ustoz xush kelibsiz. Marhamat, muxlislaringiz bilan va albatta bizni dasturimizning muxlislari bilan salomlashib oling. Assalomu alaykum. Hammalaringizga assalomu alaykum. Ko'rganimdan juda ham behad xursandman. Juda ham bir go'zal ayollar, kamtarin va juda ham bir samimiy ayollar yig'ilishibdi. Albatta, xursandman. Albatta.
خوش جمله بام. کلیم بول مسام خواهد بود برایش بول منشو کلیم پاشام مزنه چه خرسکته چایلر بلند کالد ترب کالد می رحمم کلیم بتوش کزگه. گلش آدا خان اسلام. کلا خالیم. بگون که بر کلی قاین انگیز این دگل سرپام آ تیار مخمه نرسه. چه خر خالیم کلیم پاش انگیز نه. گلش آدا قسم کلا خالیم. السلام علیکم خوش کیبسله. خیلی علی قامد لاریزمه. مالیکم السلام. قدری مخلص‌لرم از می‌نیم بدی کینگش عزالرم می‌ن خیلی نجالرم شنق ایرکلیم من بدی کینگش عزالر دب قایگم من عینان بله اصلاً بدی کینگش عزالر نه البته هیچ عدهش مگنس یشین و البته بگنگی من اشون دستورم از دگه باش موضوعیم از اشون اسم موضوعی اعلان کلم من اخلال مدام تونو بلن جمیل پا دیمک بگنگی موضوعیم از عزیزلر همه انگیزگی معلوم می‌م واقعه قز ازلگان ادم دیگه موضوعی ده. جوده من آن شرق مس این نازیک مسئله ازه. اما نازیک مسئله لر ایچی ده این نازیکی بولگن. عائله مسئله است دیگه منشون نازیک چه خدا خدا بس بگن سلر بلن. اوز بولگن لر مزنا البته بخش لشه. و البته سلرگه شونو ایل نامز دیگه امید دمن. طور من جمیل پم. آینه. خب، اش بو بخاری سالات ما سخنده نام لنده؟ برکنی قینانم، بول سرپ بمنگه، بخار ده تیر لگنم اچون بو سالات که من اوزم نام قویه دیده، گل شاده دیب نام قویه من دیده من ایدم، سیزن اوز اینگز کلاخ چکه ده ها، قرنگ جمیل پا، کم گی یاک مب ده سیزن نام ایزن، سیز اوز اینگز سیکنگ را ایدگندر سیز یو، اوزلار ایدد گل‌لرده آتشلی بیرون همه کی که میخوان لرمز دی؟ مایلی اند بس اجبل نمیم از گل سره گل شوده اند گل باری کنده یا قم نیست دخه خم اگه؟ قم نیست دخه. کرتش لنجنده گل سره خام بلند گل شوده بر کلیک بربری قاینانه کیلم بولشته برنجی که رزلگان سالات لره جدیم بر یا قم نی سالات کن. کوکت‌لر بلند قلینگان، ویتامینی باي، منگه جدیم یاکت، لیکن سالاته سال توز پس را. سال یکی را توغراسه، اون نام چرایل چکارد؟ جدیم یاکت، جدیم شیرم باین، فقط شو سال تاخر مزه برد مزه، تا جدیم شیرن چکان. خب جمیل پم، کلین صحبت مزگی قطعه. بگونگی موضوع ایلان قلینگانم دن باش لب، خامه کتی ابد. اوز بزگه بونو ترکی بولگان لگیم شوندکی. بریم از یه تا قاینانده خود دشمن مزمندگی مکتوب لر کرده یه تا عینن مخابرات خان نه امید لر بلند کلن قلیان ادم لیکن کلنم عید کنم دای چک نده نگه دیسیز من بر کن ایم دم میخوام بولدیو ارتباط کجونه بتو بیواردیک بیت موضوع اکنون سکلی ابد مخابرات خان من قسمت دش قزن قبول قلب کلن قلیان ادم. ایشان اساس ما بس اوز اصل ده استudent دیک. قاینانه قاینات ده استudent بگن. بس منشو اویم مزنا. سکین سیکو اوز مزنا مبلغ مزدان زورگ اویگه بو ایگه بول دیک. کلن قل دیک. اغلب مزنا سیفگان قزنا آبیار دیک. لکن بونو قرن کم. بونو سیفگان قزنا یه نبیت اوز ن سیفگانه باره کن. این ده بدخشت. جمیل پا. خلاص شونا قنگی مکتوب لر کلگان که کلن قلامز. لیکن کلن باکره بولب چک میده مین بار ازورشون زور غایتی اپمن جمیل پا این ده منشون دای بر پایت ده هم پسیخولک هم آنه هم ایال هم بر خلق را تایفه دگی بر اکسپرت سفت ده سیز نمه دیاله سیز این ده بو بزگه شرقه نسبتن این خصه آنه اوزبیکستانگه نسبتن بو یخشی گپ ایمز نیکن مین افسوس گروچ ایچ ده کرمگی خم بار حقیقت دنم مثلا شو سوزنی آلب چکشنی اوزه ناقلی دیب اویلیم اما من اوشه قیننلرگه بیت مسلحت بیرشنی استردم در حقیقت شونده جرایان بوبدیم شونده آین چرایلیکنی بیکیش کری ده اونه سبب اقابتلرنی ارگنش کری دبیات ده اوزگه خاص بولگن ممینتلر بار همیشه هم آچق آیدن لیک بومیده دیمک او قز بالانه اوشه سلامت دیگه گه قز بالانه اوشه
katta bo'lish jarayonidagi faktorlarga e'tibor berish. O'sha uchun men bu yerda ba'zi bir qaynonalarni to'ppadan to'g'ri haligi tepadan bir tosh tushgandek mana shunaqa bo'ldi, mana shunaqa bo'ldi deyishlariga men mutlaqo qarshiman. Chunki birorta qiz bolani onasi yo otasi yo akasi qarindosh urug'i masalan shu holatda yuborishni istamaydi. Albatta. Shuning uchun menimcha bu yerda hozir mana shu bizning million xalqimiz ko'rib turibdi va beixtiyor xabaringiz bor hozir bizi prezidentimiz oila degan institutga juda katta urg'u beryaptilar. Shunchaki u qog'ozda, qonunda, qoidagina emas, qalblari bilan shunday o'rtaga tashlayaptilarki, har birta qizimiz borgan joyida unib o'sishi, baxtli saodatli bo'lishi. Tosh qotishi deydi-da. Barakalla, tosh qotdi. Darhaqiqat shunday ekan, meni maslahatim bu qaynonalarga baribir ham biz o'zimizni sharqona iffatimiz, sharqona ma'naviyatimiz, sharqona haligi mahallaga du-du qilib yoymasdan o'zaro kelishib, o'zaro bir tushunib, o'sha qizimizni ham ahvoliga tushunib tezda eshikni ochib, uni baxtiga qirov bo'lmasdan. Buxoroda bir so'z bor. Qirov degan so'z bor. Qish boshlanishdan oldin birinchi 10 kunlikda o'sha qor yog'ishdan oldin qirov bo'ladi. Qirov degani o'sha har qanday vaziyatda inson u yoki bu hodisada bekita olishi. Demak, qorni oldin bekitib, keyin ustiga qor yog'ishi. Demak, shunday ekan, men o'ylaymanki, yana kelib ta'lim tarbiyaga taqaladi. Yana kelib qiz bolani tug'ilish jarayonidagi shu ona qornidan boshlab unga e'tibor, mehr. Tug'ilgandan keyin o'sha 1 yoshgacha sut bilan uni albatta boqishi, 1 yoshdan 3 yoshgacha gaplashish jarayonida qanday gaplarni aytishi, nimalarga e'tibor berishi, 3 yoshdan 7 yoshgacha. Mana bu o'sha tug'ilgandan 7 yoshgacha davr ayniqsa qiz bolani uni ertaga qanday va qanday reproduktiv salomatlikka ega bo'lish jarayoni shakllanadi. To'g'ri. 7 yoshdan endi to 17 yoshgacha u tabiiy holatda uni o'sha qiz bolaligi, badanini tarbiyasi, sochini tarbiyasi, ko'zini, kiyinish, ma'naviyati, so'zlashish madaniyati, hattoki sakrashganda ehtiyot bo'lib sakrashi, og'ir ko'tarmasligi, bu yerda shunaqa faktorlar ko'pki, mana shu faktorlarni yuzaga olgan e'tiborga olgan holatda biz tezlik bilan mana shunaqa bo'pti degan xulosaga kelishimiz menimcha xato deb o'ylayman. Jamila opa, ammo yana bitta narsa bor-da, uzr so'rayman, gapingiz odobsizlik doirasida bo'lgan bo'lsa. Aslo. Bilasizmi, oyni etak bilan yopib bo'lmaydi-da. Juda to'g'ri. Endi o'sha insonlar hamchi ataylab shu bugun shuni haydaymiz deb kelin qilmaydi hech qaysi. Men afsuski, men boya luqma tashadim, guruch ichida kurmagi bor degandek. Hattoki shunday bir ota-onalar borkim, qizlarini kechqurun qayerga borib, qayerga kelyotganini u kimlar bilan do'stlashayotganini, uni atrofida qanday dugonalari borligini bilishmaydi. Yengil taklik orqasida bu ota-onasini tiriklayin yerga ko'mayotgan qizlar ham yo'q emas-da endi. Aynan shuni aytish jarayonida edim, ammo siz shogirdim ekanligingizdan bilindi. Shunday ba'zi oilalarda deb davom ettirmoqchi edim. Siz shunga keldingiz. Ha, qiz bolani aslida biz qiz bolani 5dan keyin 6dan keyin ko'chada ko'rishimiz biz ib bermaymiz agar o'qishmasa, ishlamasa. Darhaqiqatda shunday oilalar bor. Ko'rdingiz, bizni o'sha reality show'da ham shu qizlarimizni holi nimagalarga olib kelganligini yoki bo'lmasam, hozir biz O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi bilasiz, vazirlikka o'tdi, vazirlikni bir boshqarma bo'limi bo'ldi. Monitoring o'tkazyapmiz mahalla, ichki organlari, xotin-qizlar, nuroniylar aynan mana shu ajralish jarayonidagi sabab oqibatlardan bittasi aynan siz bugungi ko'targan masala bo'lyapti. Ana qancha tekshirish bo'lyapti, Jamila opa? Qancha hozirgi paytda mana shu tibbiyot xodimlarini aynan biriktirishdiki, mana shu oilaviy tibbiy ko'rikdan, oila qurishdan oldin tibbiy ko'rikdan o'tish masalasi hattoki qo'yildi. Yoshlarga aynan qancha ko'p e'tibor, qancha ko'p gapirganimiz sayin, lekin baribir bu narsalarga chek qo'yilmayapti. Lekin bizda bir ma'rifatda sharq oilasining ma'rifatda bir tushuncha bor. Darhaqiqat, ona biladimi?
qizini shunday ekanligini. Albatta odob yuzasidan, hurmat yuzasidan o'sha oyni yoyilib ketmasdan albatta uni oldini olish kerak edi o'sha qizimizni ota-onasi. Siz aytingiz, oyni etak bilan bekitib bo'lmaydi. Albatta. Darhaqiqat shunday ekan, bu qizlarimizni qanday odob berganini, qanday masalani shunday bir nozik tomoni borki, ba'zi ota-onalar qizlarini, dasha yigitlarini ham bila turib. Nima o'ylaysizki, yigitlarimiz orasida yo'q. Hamma narsani bilishadi. Haligi narkotikka xuruch qo'yib, toksikoman bo'lib, karta o'ynab, kechirasiz, har xil bema'ni kinolarni ko'rib, erkaklik holatidan xolis bo'lgan o'g'illarimiz yo'qmi? Faqatgina bitta biz qiz bolani yoki qizni ha deb haligi qo'li ko'rsatib, uni nima qilishimiz menimcha shart emas deb o'ylayman. To'g'ri. Chunki qarz ikki qo'ldan chiqadi. Albatta, albatta. Darhaqiqat shunday ekan, mana shu oiladagi akalari, otasi, onasi, buvijonisi, bobosi hamjihatlikda nega bunaqa bo'ldi degan savolni to'ygacha qo'yish kerak edi. To'y haroratiga tosh tashamasdan, shishani bo'lib-bo'lib qon izlarini chiqarmasdan, tomirga haligi bolta urmasdan amalga oshirish kerak edi. Juda ham to'g'ri. Shuning uchun men teleekran orqali o'sha mana shunday jarayonlardagi vaziyatda ota-onalar iymonini yo'qotmasligi kerak, vijdonini yo'qotmasligi kerak. Qiz bola shu holatda tarbiya oldi. To'y jarayoni yaqinlashyapti, yo'q to'xta. To'y bo'lmaydi. Chunki bu yerda ba'zi bir sabab oqibatlar bor. Bu o'sha o'zbekchilikdagi odamiylik, o'sha odamiylikdagi vijdoniylik, vijdoniylikdagi iymon, e'tiqod, shu bilan bir qatorda bitta oila emas hozir barbod, ikkita oila barbod bo'ldi. Eng asosiysi, Jamila opa, oilani birinchi ostonasi aldovdan boshlanyapti. Barakalla. Va yo'q, xiyonatdan boshlanyapti. Xiyonatdan aldov, bu aldov emas. Bu aslida xiyonat, o'ziga xiyonat. Qudalaringizga nisbatan aldov. Qiz bola nomiga xiyonat. O'zbekistonda yashaydigan qiz bolalarning nomiga xiyonat. Buni aslo unutmaslik kerak. Shu uchun hamma juda jiddiy tortib qoldi Jamila opa. Chunki mavzuni o'zi jiddiy aytganingizdek, rosa o'yladim. Ishonasizmi, 34-ta mavsumdirki, shu narsani ortiqish kerakmi, yo'qmi deb rosa o'yladim. Albatta. Ammo kechagi qo'ng'iroqdan keyin hoji onaning gaplari meni yuragimni teshib ketdi. Qizim, bizni gapni inobatga olmaydigan bo'lib qoldinglarmi? Ana. Dedilar. Chunki hali sizlar bizni yoshimizni yarmidasizlar. Men o'zimdan o'zim har gal sizga qo'ng'iroq qilib xat yozmayapman. Na javob yozasiz menga, na buni mavzu qilib chiqaryapsiz. Degandan keyin men ataylab o'tirib gaplashib, mana shu mavzuni aytishga qaror qildim. Faqatgina nega ekanligini, u yana nimadar bo'lganligini hozir ovqatdan keyin bilib olamiz. Mali sho'rva. Qarang, sho'rva shunaqangi tinikki, mazasini ko'rsangiz. Juda mazza qilib badanlarimiz yayrab, sho'rvalarni ichib oldik. Ham o'tda tovuq go'shti bor ekan, ham mol go'shtidan qilingan frikadelka bor ekan. Gap yo'q, juda ham mazali. Shirin, ranglari ham tiniq, tuzlari ham yaxshi. Pomidorli, tuxumli solib qilishgan. Tovuq go'shtlar ozgina yirik-yirik to'g'ralganini hisobga olmaganda yaxshi. Juda ham shirin chiqqan, go'shtlari yumshoq bo'lgan, tuzlari ham me'yorida. Shunaqangi qiyin bir vaziyatlarda men aytamanki, Jamila opa, har bitta insonning ilohim iymoni, iymoni va albatta andishasi, albatta. Va eng muhimi e'tiqodi o'zi bilan yor bo'lish kerakda endi. Men aytmoqchi, qo'shmoqchi bo'lgan gaplarni aytyapsiz. Usta shogird deb o'zidan o'zi aytilmaydi bejiz. Bu yerda bitta narsani aytib ketmoqchiman. Men o'zim bir katta yo'lda ketayotganda shohidi bo'ldim. Nabiram bilan aylanib yuruvdik Anhori bo'yida. Bir yigit bitta qiz burchakda uryapti. Men ehtiyor bordim, tinchlikmi? Aralashma, nega aralashmas ekanman? Kiyoga Xitoy Olimpiadasini qilgani uchun men o'zim shohidi bo'ldim shuni. Shunday bordimda uzr so'rayman dedim. Erkak bo'lib turib,
latta puttani bahona qilib, o'zingizga yurgi yerga uryapsiz mi dedim. Kechirasiz. Qanaqa gulday qizni qarang ahvolini. Urganingiz yuzi qo'li shunday o'rni turibdi. Men sizga hozir jinoiy jazo tortaman, haqqim bor dedim. Men O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi ekspertiman. Men birinchi navbatda onaman dedim. To'g'ri. Birinchi, shu uchun siz aytgan holatlar, mana ko'chada qorayotgan holatlar va bugun juda ham bizni millatni orini, nomusini, obro'yini, qadriyatini yerga urayotgan masalani bitta onamiz orqali, hoja onamiz orqali balkim ular haqdirlar. Chunki siz bekitsangiz, biz bekitsak, ular bekitsa, bu zo'ravonlik bilan ham bog'langan. Hozir zo'ravonlik haqida qonun qabul qilindi. Mana darhaqiqat shu yerda shunday masalani ko'tardik. Mana siz ham, mana hammamiz ham bitta fikrdamiz. Ayolning qalbini ehtiyotkorlik bilan e'zozlash kerak. Parchalab yubormaslik kerak. Ayniqsa qiz bolani. Chunki bir marta parchalandimi? Balkim o'sha qizlar Bokira emas, Bokiradir. Balkim og'ir ko'targandir. Balkim yoshligida og'ir stress ko'targandir. O'sha uchun bu masalani real, obyektiv hal qilishimiz uchun albatta uni izlash kerak, o'rganish kerak, undan keyin xulosa chiqarish kerak deb o'ylayman. Bilasizmi? Bizda bir o'zbeklarda maqol bor Muhabbatxon. Kasalni yashirsang, isitmasi oshkor bo'ladi. Barakalla. O'sha isitma chiqmasdan, kasallik ro'yobga chiqmasdan, uyda haroratida, mehrda, adovatda, iymonda, e'tiqodda to'planib bo'lsa, mana shunaqa hodisalar bo'lmaydi. Albatta. To'g'ri aytasiz. Biz ham lekin muxlislardan yashirmaymiz. Kelin poshamiz xuddi multik jarayonlardagi bir paydo bo'lib, bir o'tiryaptilar, hamma hayron bo'lishi mumkin. Biz ham sizlardan yashirmaymiz, qadrli muxlislarimiz. Hozir kelin poshamiz yosh bolalariga qarashga ketdilar, lekin hozir yana paydo bo'lib qoladilar. Jamila opa, siz ham hayron bo'lmasangiz kerak. Yo'q, men hayron bo'lmayman, chunki qo'llarida men yosh bolani ko'rdingiz. 6 oylik bolani ko'rdim, chunki ona birinchi navbatda bu ham bizning sharq ma'naviyatimiz. Ko'rdingizmi? Shu uchun men Jamila opa ma'naviyatdagi bu ham nozik jihat. Qadriyat. Bola hamma narsadan aziz. Ko'kat va qiymali rulet. Ichida tuxumlari ham bor, ko'katlari bor, qiymalari. Hididan ishtahangiz ochiladi. Manzaqi buni ham yeb oldik. Go'shtli ruletlar ham yaxshi chiqqan, me'yorida pishgan. Qiymalari ham yaxshi, ozgina tuzi o'tib qolgan. Menga shunday tuyuldi, yana bilmadim. Bu ham juda ham mazali bo'lgan. Ozgina qiymasini tuzi kamroq bo'lsa, yana ham mazali bo'lardi deb o'ylayman. Qo'y ovqatlari u ham bug'da pishirilgan go'shtlari juda ham mazali bo'pti. Guruchlari ham me'yorda pishgan. Ja bo'sh emas, qattiq emas. Me'daga tegmaydigan, yaxshi ko'katlarga boy, vitaminlarga boy yaxshi ovqat. Aslida qiz bola oilani jannati. Qiz bola oilani mehri, muhabbati, otalarni joni, onalarni orzu umidi. Shunday ekan, istagim bitta. Mana shunday maktublar aynan mening qaynonam general ko'rsatuviga kelmasin. Chunki biz qaynonalar chiroyli orzu umidlar, chiroyli havaslar, maqsadlar va qizlarim, kelinlarimiz emas, qizlarimiz deb qabul qilishimiz. Va bu qizlarimizda agar mobodo qandaydir bir nojo'ya harakat bo'lsa, uni qalbiga ego bo'lmasdan, u qalbiga tosh tashlamasdan, shisha bo'lib kesmasdan ota-onasiga sekin chaqirib aytib, shu qizingizda shunday bo'pti, ammo ikkinchi qizingizga ehtiyot bo'ling. O'zingga ehtiyot bo'l, qo'shningni o'g'ri tutma degan gap bor. Darhaqiqat shunday ekan, biz o'zbek xalqini eng chiroyli bir muruvvatli go'zal udumlardan, qadriyatlardan shu borki odamiylik, samimiylik, mehr, muhabbat va qizlarimiz, bizani ko'rayotgan qizlarimiz,
aynan 15-23 yosh arafasidagi qizlarimiz qulog'iga qurg'oq shunday qo'yib qo'yishni istardi. Qiz bolaning eng katta davlati ham, mansabi ham, baxti ham, saodati ham uni or nomusi. Or nomusingizni eng nozik did bilan, ya'ni kitob o'qish bilan, o'rganish bilan va o'tgan avlod ajdod buvlaringiz, onalaringiz, opa singillaringiz, ambalaringiz, xolalaringiz bilan bir qatorda otangiz, akalaringiz avlod adini nomini saqlasangiz, hamisha men o'zbek ayolining farzandiman degan tushunchada qolishini istar edim. Albatta. Bunday xulosadan keyin o'zi umuman ortiqcha so'zni hammasi o'zi ortiqcha, ammo men aytaman, har doim siz bizga darsga kirgan paytingizda bitta o'zingizni aytgan gapingizni hozir yana bir marotaba hammaga eslatgim keldi ustoz. Men ortiqcha xulosa yasamayman sizni oldingizda ayniqsa. Tashakkur qizim. Eslasangiz, mana 30 yildan ziyod bo'libdi, siz bizga o'g'il bolalarni chiqazib yubordingizda, hamma qizlarni o'tqizib bitta gap aytdilar. Qizlarim, qani kim aytadi? Nima uchun kelinchaklar baxt kunida oppoq ko'ylak kiyadi? Hammamiz rosa o'ylab ketdik, turli xil fikrlarni bildirdik. Hamma versiyalar ichida oxiri o'zlari xulosa yasadilar. Oppoq ko'ylak kiymoq ilohim hammangizga nasib etsin. Bu sizni bokiraligingiz, bu sizni or nomusingiz, bu sizni beg'uborligingiz va ota-onamni men or nomusini mana shu oppoq ko'ylaklarim bilan birovni xonadoniga borib, ikkinchi oilani boshlayman deganingiz, degan gapingiz bilan men xulosa yasamoqchi edim. Albatta, mana shu gaplarni hammasi qo'rg'oshindek bizni quloqlarimiz ostida va bugun siz qizlarimizga oila ostonasida turgan albatta yoshgina qiz juvonlarimizga o'g'it bo'lsin degan bir yaxshi niyat bilan bugungi dasturimizni hali xulosalamaymiz, chunki ustoz hozir shirinlik kirib keladi. Ularga kesik, oyijonimni o'zlarini har doim menga bergan o'g'itlardan bugun menimcha Gulshoda ham to'g'ri foydalanganlar. Oyijonim o'zi har doim yumshoq, to'g'ri o'rgatib, ushmasdan to'g'ri tushuntiradilar. Gulshodaga menimcha shunaqa tushuntirgan bo'lsalar kerakki, bittada hamma narsasi o'xshagan deb o'ylayman. Menga hamma taomlari ma'qul bo'ldi. Desertga keladigan bo'lsak, yaxshi yumshoq. Muzlatkichda ozgincha shirinligimni ushlab turish kerak edi, lekin vaqt yetmaganligi sababli uni dasturxonga tortdim. Hammaga yoqdi deb o'ylayman. Mani ko'nglim to'ldi. Shirinligi gap yo'q. Men yeb ko'rdim, juda ham mazali. Haligi shirinligi ko'payib ham ketmagan, kamayib ham ketmagan, me'yorida. Juda ham yaxshi, menga yoqdi. Desertlarga kelsak, u ham yaxshi tanlangan. Biskvitlari ozgina qattiqroq bo'lib qopti. Mazasi menga yoqdi, faqatgina yana ozroq biskvitni ko'tarilganda yana ham chiroyli bo'lardi deb o'ylayman. Desertlari yoqimli, shirin, noto'g'ri deb ayta olmayman, lekin menga sal yog'liklik qildi. Yo'q. Mani kelinjonim qo'llari dard ko'rmasin, tilla o'zi. O'zidan ham shirin qilgan ishlar. Men Gulshodapaga 10 ball beraman. Men bugun Gulshodapaga 9 ball qo'ymoqchiman. Gulsor opani taomnomasiga 8 ball qo'yaman. Men Gulshoda opamni qilgan ovqatlariga 9 ball qo'yaman. Men 9 ball baho berdim. Men bugun Gulshodapaga 9 ball qo'yaman. Gulshodani qilgan ishlariga 10 ball beraman. Gulsaraxonning menyulariga so'zsiz 10 ball qo'yaman. Bu yorug' olam o'zi bir tutam ustoz. Shu bir tutamgina umrni har kim har xil istifoda qilar ekan. Ilohim har birimizga da oilamizga mana shunday bir umrlarni, shunday bir chiroyli, go'zal narsalarni bersinki, albatta bizdan so'ng faqat o'sha oilada, yetti pushtimizda faqat yaxshi nomlar qolsin. Bu kimlarning avlodi ekan deb surishtirishganda, albatta bularning avlodi palonchilar avlodi, asl zodalar avlodi deb
نام آرترش خامه مزگه ده نصیب ایتسن بولمسم اول استاز خیلشه در کنیسه من مرخمت خیلشی خیلشتن آلدن بیتن ارسان آیت بچون جایده بلمن خامه قصلارمز بختی بولشسن الاخم خوشکنم دن خوش قرشسن بارگن جایده فقط کنه گل آب کلشسن اویلرگه چرایلی گزل خوار آب کلشسن من بختلی من اونه جانم مندن هیچم خواتر آمین دیشسن من اوشان استگدم جان قزم جانم قزم جانم که درمانم قزم سیم بارگن خانه گل بولب یش نگن قزم الاخم منش سوزلن ایتش هر بر آنه جانرگی نصیب ایتسن قزلرمز بارگن خانه دانلرگی فقط بزگی رحمت رحمت و یعنی رحمت در آلب گیلسن الاخم ایمان بود لگی همه بزگی یار بوسن عزیزلر امان بلین بزده زیافت چون برچس دیار دمشنی زستولی آلو نتیجه زیلونی چایدن او اکسیس اند چیستولده خرید خلین و تل ازکیت بولین دوک کلده لمنگی وای خمبرم ازک تشبت قیردنم چشتم خمبرم یزلب کت ایمان مگ کاره خالیم پسید ترمبسن او دیز بلان چکیت دیز کو بلند چکار مادم؟ سعی کار دیدم. منی سعی نمی‌کنم یه گلیسیس.